1997-yilda ekranlarga chiqqan Hamisha filmi Hind kinosining romantik triller janridagi namunalaridan biri bo'lib, unda abadiy muhabbat, xiyonat va qayta tug'ilish kabi mavzular yoritilgan. Film rejissyori Sanjay Gupta bo'lib, bosh rollarni Saif Ali Xon, Kajol va Aditya Pancholi o'ynagan. Kartinaga GCP prodyuserlik qilgan. Ssenariyni Ranbir Kamlesh Pandey yozgan. Musiqani Anu Malik Salim Sulaymon bastalagan. Raja va Yashvardhan bolalikdan do'st bo'lib, bir-birini aka-uka deb biladi. Raja oddiy oiladan, Yash esa boy sanoatchi oilasidan chiqqan. Ular Rani ismli qizga oshiq bo'lishadi, ammo Rani faqat Rajani sevadi. Yashning rashki uni Rajani o'ldirishga undaydi. Rani esa bu fojiani ko'rib, o'z joniga qasd qiladi. Yillar o'tib, Yash Reshma ismli qizni uchratadi. U Rani bilan juda o'xshash. Bu voqea qayta tug'ilish mavzusini ochib beradi. Yash Reshmani o'ziga qaratmoqchi bo'ladi, ammo Reshma o'zining asl muhabbati bo'lgan Rajani eslay boshlaydi. Film davomida qayta tug'ilish va xiyonat uchun qasos olish voqealari aks ettiriladi. Filmga yozilgan saundtreklar orasida ayniqsa Nila Dubatta Pila Suit kabi tarona mashhur bo'lgan. Film texnik jihatdan yuqori darajada suratga olingan bo'lib, operator Manikandan tomonidan yaxshi amalga oshirilgan. Kamera ishlari va sahnalarning suratga olinishi filmning vizual jihatdan jozibadorligini oshirgan. Hamisha filmiga katta umidlar bog'langan bo'lsa-da, u kutilgan darajada muvaffaqiyat qozona olmadi. Filmning har bir hududga sotilish narxi 22,5 million rupiy bo'lsa-da, u atigi 10 million rupiy daromad keltirdi. Bu film uchun 30 million rupiy zarar degani edi. Film tanqidchilar tomonidan turlicha baholandi. Ba'zilar filmning texnik jihatlarini yuqori baholagan bo'lsa, boshqalar syujetning takroriyligi va ssenariyning zaifligini tanqid qilishdi. Ommabop kinoportallardan biri foydalanuvchilari filmga o'rtacha 5-6 ball berdi. Filmning yulduzlari orasida bo'lgan Kajol 2020-yilda filmning 23 yilligini nishonlab, Saif Ali Xon va Aditya Pancholi bilan suratga tushgan eski rasmini ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qildi. Hamisha Hind kinosida abadiy muhabbat va qayta tug'ilish mavzularini yoritgan filmlardan biri bo'lib, texnik jihatdan yuqori darajada suratga olingan, ammo syujetning takroriyligi va ssenariyning zaifligi filmning tijoriy muvaffaqiyatiga salbiy ta'sir ko'rsatgan. Shunga qaramay, film Hind kinosining 1990-yillardagi romantik triller janridagi namunalaridan biri sifatida esda qolgan.